Manga qara, 17 ming yetmay qoldi, magazinga berib tur. A, bu mani pullarim-ku. A, berib Bu pullarim. Bitta yomg'ir yoqsa ikkilar zo'r bo'ladi lekin. Bugun havo yaxshi bo'lar ekan, 17 gradus, yomg'ir yog'maydi. E, bor, ey. 17 mingini 17 ming marta so'raydi endi bu. Voy bolam, yig'lama, o'zim hozir senga erta aytib beraman. Qadim qadim zamonda, 17 asrda Bo'g'irsoqda ayt. bo'g'irsoq dumalab dumalab 17 marta dumalab. Bor ey. Yanga, bu kosaga ovqat solsangiz, ichiga rasmingiz chiqadi. "I love you" degan yozuvlar chiqadi. Nechi pul? To'rttasi 17 000. Xo'jayinni so'rab chiqib bering. So'rab chiqing. Darvozaga. Olmaymiz kosa. Mana shu plastikdan yechib oling, opa. Singlim, buni kodi nechi? 17 17. Man naqd beraman, qaytarib bering plastikni, kerak yo'q. Ha, mayli. Nimadir tegyapti-da buni. E, bor, ey. Qo'shig'i ham 17 buni. 17 kul chiqadi. Man nimaga 17 deyapman? Ye, taklifnomami? Ha. To'yingmi? Ha. Uylanyapsan? Hada. Bizdan nima yordam? Shu borib ko'rinib tursalaringiz bo'ldi 17-kuni. 17. Yo'q, ket, yo'q, ket, yo'q. Taklifnomani olib ket, taklifnomani yoqar. Shahboz aka, Xonsaroyda 1+1 aksiyasi ketayotgan ekan. Shirin hayot loyihasidan bitta uy olsa, yana bitta uy yutib olishimiz mumkin ekan. Zo'r ekanki, bo'ldi. Bugun boramiz. Soat necha bo'ldi? 17. Shuni 5 desa bo'lmaydimi? Ammo 17 bo'ldi-ku. Bo'ldi, ertaga boramiz, bor. Necha ekan? 120 ga 17. Ey, yo'qali. Yo, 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 yo.